Sarafan marketing odamlarni natijaga undash san'ati. Assalomu alaykum. Bugun siz bilan sarafan marketing haqida gaplashamiz. Bu kitob sizga odamlarni o'z ustida ishlashga majbur qilish, ularni natijaga erishishga undash yo'llarini o'rgatadi. To'g'ri ishlangan sarafan marketing yordamida siz auditoriyangizni jalb qilasiz va ular sizning g'oyalaringizga faol javob beradi. Kitobdan o'rganasiz. Video materiallar orqali e'tiborni jalb qilish. Maqolalar va fikrlar bilan auditoriyani qiziqtirish. Reklamalarni samarali tashkil etish. Kitoblar orqali bilim va ishonchni oshirish. Asosiy g'oya. Sarafaningizni boshqaring, biz sizni bunga jalb qilamiz. Shu yo'l bilan siz odamlarni passiv kuzatuvchidan faol ishtirokchiga aylantirishingiz mumkin. Natijada mahsulotingiz va g'oyalaringiz ko'proq e'tibor va qiziqish uyg'otadi.